Xo'p, demak 11-chi misolimiz aytilyaptiki, mana shu funksiya uchun boshlang'ich funksiyaning umumiy ko'rinishini ko'rsating deyilyapti. Demak, bundan boshlang'ich funksiya olar ekanmiz. Xo'p, boshlang'ich oladigan bo'lsak, bunga ko'ra nima bo'ladi? 3 oldiga chiqadi. Xo'p, ko'paytirilgan sinusning boshlang'ich funksiyasi nima bo'ladi mana? Minus kosinusga teng. Demak, qalbsizda minus kosinus, bu yerda 3x, 2x bo'lganligi uchun 2x deyman. Endi odatda hosila olganimizda 2x bo'lsa, bu murakkab funksiya bo'lardan o'sha 2x dan hosila olib, bunga ko'paytirib qo'yar edik. Lekin bu yerda unday qilmaymiz, buni teskarisini amalga oshiramiz. Ya'ni ko'paytirmaymiz-da, bo'lib qo'yamiz 1 taqsim 2 ga. Va plus c. Demak, mana shunday ko'rinishda javob qaysi birida keltirilgan bo'lsa, shu javob bo'ladi. Xo'p, bunday deyilgan javob minus 3 taqsim 2 kosinus 2x plus c degan javob mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. Demak, 12-chi misolimizda quyidagi funksiyalardan qaysi biri mana shu tenglamaning yechimi bo'ladi? Buni o'zgarish formulasi bor edi, buni bilardik, to'g'rimi? Y funksiyaning o'rniga, mana hosil olinganning o'rniga har doim bilinglarki, d y taqsim d x deb yozib olamiz. Xo'p, mana bu ikkini buning maxrajiga o'tkazib yuboramiz. Shunda y yoki bo'lmasam oldiga chiqara qolaylik. 2 bu yoqda esa y mana shunga teng. Endi mana bu dx ni bu tomonga, buni esa bu tomonga o'tkazamiz. O'tkizsak 2 ko'paygan integral desam, xo'p, d y taqsim y teng bo'lib qoladi integral d x ga. Xo'p, endi bu yerda qaranglar. Natural logarifm, misol uchun y desam, shundan hosila olsam men hosila oldan nimaga teng bo'lardi? 1 taqsim y ga. Mana bu yerga e'tibor bersalaring, 1 taqsim y turibdi. Demak, buning o'rniga men nima yozishim mumkin ekan? Dastlabki holatiga qaytarish uchun buni. Natural logarifm y deb yozsam bo'lar ekan. Demak, 2 ko'paygan ln y va bu teng. Xo'p, oddiygina mana bu yerda 1 bo'lsa nima yozilardi? dx bo'lsa, x ning o'zi yoziladi, to'g'rimi? Buning boshlang'ich funksiyasi. Demak, bu yerdan endi y ni topishimizga to'g'ri keladi. Shunda ln y teng. Xo'p, bu 2 maxrajiga tushsa, x taqsim 2 ga teng bo'lib qoladi. Bu yerdan y ni topish uchun bilamizki, mana buning asosi bu yoqqa o'tadi. Shunda y teng y ning darajasida x taqsim 2 ga teng. Xo'p, endi o'ziga yarasha c qo'shimchasi bor, buni ham albatta ko'paygan c deb yozib qo'yiladi formulasiga asosan. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi, demak, yechimimiz. Bunday deyilgan javob endi qaysi javobga keltirilgan? Xo'p, bu yerda xo'p, B javobga keltirilgan ekan, mana y ning darajasi x taqsim 2 ko'paygan c degan javob mana B javobga keltirilgan. Xo'p, demak 13-chi misolimizda mana shu funksiya uchun boshlang'ich funksiyaning umumiy ko'rinishini toping deyilyapti. Demak, buni boshlang'ich funksiya olamiz. Boshlang'ich funksiya oladigan bo'lsak, mana bu ozod son 2 oldiga chiqadi. Xo'p, endi kosinusning boshlang'ich funksiyasi nimaga teng? Mana ko'rib turibmizki, sinusga teng. Men yozar ekanman buning o'rniga, demak, ko'paygan sinus x emas, bu yerda 3x bo'lganligi uchun 3x deb yozib olaman. Endi odatda hosila olgan vaqtimizda 3x bo'lsa, bu murakkab funksiya deb hisoblar edikda, 3x dan ham hosila olib ko'paytirib qo'yardik. Lekin bu hosilaga teskari munosabat bo'lganligi uchun 3 ni ko'paytirmaymiz deb bo'lib qo'yamiz 3 ga, ya'ni 1 taqsim 3 ni ko'paytiramiz va plus c ni yozamiz. Xo'p, demak bu yerda javob quyidagicha 2 taqsim 3 ko'paygan sin 3x plus c degan javob bo'ladi. Bunday deyilgan javob qaysinda keltirilgan? Mana 2 taqsim 3 sin 3x plus c. Mana c javobda keltirilgan ekan. Bu yerda ham xuddi shunday boyagi usulni qo'llaymiz. Quyidagi funksiyalarning qaysi biri tenglamaning yechimi bo'ladi? Yana shu hosil olingan y ning o'rniga bilib olinglar, doim suratda birinchi d y, maxrajda esa d x deb yozib olasizlar. Va mana shu teng ekan 3 y ga. Endi mana buni bunga, buni esa u yoqqa yozamiz, chiqaramiz, ya'ni proporsiya qilib. Shunda 1 taqsim 3 y ko'paygan d y bo'lib qoladi. Mana shu teng bo'ladi bu yoqda d x ga. Har ikkala tomonini boshlang'ich olib yuboramiz shunda. Boshlang'ich olib yuborsak nima qoladi? Mana bu tomonda qaranglar. 1 taqsim 3 oldiga chiqadi. Ko'paytirilgan 1 taqsim y ning, 1 taqsim y ning boshlang'ich funksiyasi qanaqa bo'ladi?
natural logaritm y'ga teng. Va mana shu narsa teng ekan, oddigina tx ning boshlang'ich funksiyasi x ga teng. Bu nima uchun unaqaligini ham aytib o'tishim mumkin. Men mana bu yerda 1 bor, to'g'rimi? Mana shu 1 dan men boshlang'ich funksiya oladigan bo'lsam, misol dx bo'yicha. Xo'p, unga ko'ra mana bu formulaga asosan yozar ekanmiz, darajasiga 1 qo'shib, o'shanga bo'lar ekanmiz. Endi bu yerga men 1 ga oldiga, xo'p, 1 ko'paygan yoki bo'lmasam x 0 ning 0-inchi, x ning 0-inchi deb yozib olsam bo'ladimi? Mashinadan boshlang'ich funksiya olsam nima bo'ladi? X ning 0-inchisiga qo'shiladi darajada 1 va bo'linadi 0 ga plus 1 ga. Xo'p, darajasi nima bo'ladi? X ning 1-inchisi 1 ga bo'lsak, ya'ni x ning o'zi kelib chiqadi. Shuning uchun x yozib ketilaveradi. Bu yerdan y ni topmoqchi bo'lsam, 3 bu yoqqa ko'payadi. Shunda natural logaritm y teng 3 x. Xo'p, bu yerdan y ni topadigan bo'lsam, buning asosi bu yoqqa asos bo'lib o'tadi. Shunda y teng y ning darajasida 3x va qo'shimchasi bo'lgan s ni yozib qo'yamiz oldiga. Xo'p, mana shunday ko'rinishda javob bo'ladi. Bunday deyilgan javob mana ko'rib turibmizki, y javobda keltirilgan. 15-chi misolimizda mana shu funksiyaning 3 2 nuqtadan o'tuvchi boshlang'ich funksiyasini toping deyilyapti. Demak, dastlab bundan boshlang'ich funksiya olaylik, ikki mana shundan. Boshlang'ich funksiya olsak nima bo'ladi? F katta x bo'lsa, qaranglar, katta f. Xo'p, x kvadratning boshlang'ich funksiyasi nimaga teng? Mana formulaga ko'ra darajasiga 1 qo'shiladi, x ning kubi bo'lib qoladi va shu kubiga bo'linadi 3 ga va plus s yoziladi. Endi shunday demoqchiki, mana bu 3x ga to'g'ri keladi, mana bu esa y ga to'g'ri keladi. Y ning o'rniga mana bu, buni o'rniga 2 qo'yar ekanmiz, x ning o'rniga esa 3 qo'yar ekanmiz. 3 ning kubi 27 taqsim 3, bu yerdan plus s, s ni topamiz dastlab. Xo'p, s ni topadigan bo'lsak nima bo'ladi? Buni bunga bo'lsak 9, tenglikning bu yoqqa o'tsa -9 bo'lib o'tadi-da, undan x ketsa -7 qoladi. Demak, bizning funksiyamiz quyidagicha bo'lar ekan: tenglik x ning kubi taqsim 3, s ning o'rniga -7 yozamiz. Shunda -7 ga teng. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu esa mana b javobda keltirilgan. Xo'p, demak 16-chi misolimizda 600 nuqtada o'tuvchi boshlang'ich funksiyasini toping deyapti. Ya'ni mana buni boshlang'ich funksiyasini. Bundan dastlab boshlang'ich funksiya olaylik. Xo'p, integrallasak nima bo'ladi? Integrallasak x ni integrallasak, ya'ni boshlang'ich funksiya olsak, integrallasak emas, boshlang'ich funksiya olsak, xo'p, x dan boshlang'ich funksiya olish uchun mana bu formulani qo'llaymiz. Unga ko'ra x ning darajasida qo'shilar ekan alfa plus 1, ya'ni darajasi 1 mi buni? 1 ga 1 qo'shilsa x kvadrat. Demak, x kvadrat taqsim 2, mana shu x kvadrat taqsim, mana shu y funksiya deylik endi boshlang'ich holatini, taqsim 2 minus 1 taqsim 2. Endi x kvadratga ham 1 daraja qo'shilsa x ning kubi bo'ladi va o'sha kubiga bo'linadi va plus s. Mana shu uning uchun boshlang'ich funksiya. Endi bizdan 600 nuqtada o'tuvchi boshlang'ich funksiyasini toping deyapti. Demak, x ning o'rniga 6, y ning o'rniga 0 qo'yib hisoblaymiz. Demak, 0 teng 6, mana bu yerda 6 ning kvadrati 30, 6 taqsim 2 minus, mana bu 6 ning kubi taqsim 3 kerakda 6 plus s. Hop, endi mana bu bilan buni qisqartirib borsam, 6 ning kvadrati qoladi, kvadrati 36. Xo'p, mana bu yerda buniga bunga bo'lsam 18 minus 36 nima bo'ladi? Minus 18. Tenglikning bu yoqqa o'tsa plus 18 bo'lib o'tadi. Natijada s teng 18 ga ekan. Mana shu 18 ni endi biz mana buning o'rniga yozib qo'yamiz. Shunda bu teng bo'lar ekan x kvadrat taqsim 2 minus x ning kubi taqsim 6 plus 18. Mana shunday ko'rinishda bo'lar ekan. Bu esa mana ko'rib turibmizki, d javobda keltirilgan. Demak, 17-chi misolimizda qaranglar. Mana shu f x funksiyadan hosila olingan ekan, x plus 2 ga teng bo'lib qoldi. Uni hosila olinmagan holatiga x ning o'rniga 2 qo'ygan ekan, y ham 2 chiqibdi funksiya ham. Bu esa deyapti, uning hosila olinmagan holatidagi funksiyasini aniqlang deyapti. Uni aniqlash uchun mana bundan dastlab bir nima qilamiz? Boshlang'ich funksiya olamiz. Xo'p, demak, integral f x funksiya mana bu hosila integral olsak, xo'p, boshlang'ich funksiya qaytarsak, xo'p, buning hosilasi tx dx teng, xo'p, boshlang'ich x plus 2 dan va ko'paygan dx. Endi qaranglar, mana shu yerda boshlang'ich funksiya olsak, mana bu nima qoladi? Boshlang'ich f(x) funksiyaga aylanib qoladi.
va mana shu teng x ning boshlang'ichi nima bo'ladi? X ning darajasiga 1 qo'shiladi, x kvadrat bo'ladi, ana shu ikkiga bo'linadi. Xo'p, plus 2 ning boshlang'ichi nima bo'ladi? 2x ga teng, to'g'rimi? Va plus c ga teng. Endi e'tibor beringlar. X ning o'rniga 2 qo'ygan ekan mana bularning o'rniga shu narsa teng bo'libdi 2 ga. Mana 2 ga teng bo'libdi. Demak, x larning o'rniga 2 qo'yaylik endi. Qo'ysam 2 ning kvadrat 4, 2 ga bo'lsam 2. Plus 2 2 4. Plus s va teng 2. Bu yerda 2 bilan 2 qisqarib ketsa s nechaga teng bo'ladi? Tenglikning bu yoqiga 4 o'tsa minus 4 ga teng. Demak, mana shu minus 4 ni mana buning o'rniga qo'yamiz. Shunda bizdan so'ralayotgan f(x) funksiya kelib chiqadi. Xo'p, tenglik x kvadrat taqsim 2 plus 2x minus 4. Mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan, demak. Xo'p, bunday deyilgan javob qaysi javob? Mana 1 taqsim 2 plus 2x minus 4 degan javob B javobda keltirilgan. Xo'p, demak 18-chi misolimizda mana shu funksiya deyapti. Quyidagi funksiyalarning qaysi birining boshlang'ich funksiyasi deyapti. Endi bu yerda har bir javobdan boshlang'ich funksiya olgandan ko'ra eng oson usuli buni mana shu berilgandan hosil olingan eng to'g'ri yo'l bo'ladi bu yerda. Chunki mana shundan hosil olsak qaysi biriga to'g'ri kelsa shu mana shu javob bo'ladi. Demak, bundan hosil olsak f(x) funksiyasining hosilasi teng xo'p 3 ko'paygan tangens x ning hosilasi nimaga teng? 1 taqsim cosinus kvadrat x ga teng. 1 taqsim cosinus kvadrat x ga. Xo'p, plus 5x ning hosilasi nechaga teng? 5 ga teng. Mana shu javob qaysi javobda bo'lsa, bu javob. Xo'p, endi 3 taqsim cosinus kvadrat, demak, bu yerda qaysi javobga keltirilgan? Mana ko'rib turibmizki, 3 taqsim cosinus kvadrat x plus 5 degan javob y javobga keltirilgan. Mana shu javob bo'ldi. Xo'p, demak, qaranglar, agar deyapti, funksiya mana shu funksiyaning boshlang'ich funksiyasi bo'lsa, mana bu funksiya, mana bu funksiyaning boshlang'ich funksiyasi bo'lsa deyapti. Bizdan so'ralyaptiki, mana bu funksiyaning boshlang'ich funksiyasini toping deyapti. Xo'p, endi qaranglar, undan boshlang'ich oladigan bo'lsak, biz f(x) x taqsim 2 dx dan. Xo'p, endi bundan boshlang'ich funksiya oladigan bo'lsak, shunday narsa bo'lganki, buni boshlang'ich funksiyasi f qarshisida x taqsim 2 qo'yilgan x ning o'rniga. Endi buni dastlabki holatiga qaytarish uchun nima qilamiz biz? O'zingiz o'ylab ko'ring. X ning o'rnida 6 edi, endi uniga 6 taqsim 2 qo'yildi, ya'ni 3 bo'lib qoldi. Yarim bo'lib qoldi, ya'ni to'g'rimi? Endi uni dastlabki 6 ga qaytarish uchun nima qilaman? 2 ga ko'paytiraman. Demak, bu yerdan ham xuddi ana shunday 2 ga ko'paytirib qo'yamiz, shuni bo'l. Mana shunday javob bo'ladi. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Demak, 20-chi misolimizda ushbu funksiya uchun deb boshlang'ich funksiyaning umumiy qismini ko'rsating. Xo'p, qaranglar, shunday turishda boshlang'ich olish qiyin. Shuning uchun mana buni darajasini pasaytirib olishingizga to'g'ri keladi. f(x) funksiya tenglik xo'p, sinus kvadrat 2x nima deb yozish mumkin? 1 minus cosinus 4x hamda maxrajda 2. Mana shunday ko'rinishda yozish mumkin buni. Mana shuni endi 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 2 ko'paygan cosinus 4x deb yozish ham mumkin. Endi mana shundan boshlang'ich funksiya olamiz, ya'ni boshlang'ichlab yuboramiz. Shunda bu f(x) teng bo'lib qoladi. 1 taqsim 2 ning boshlang'ich funksiyasi 1 taqsim 2 ko'paygan x ga teng va minus 1 taqsim 2 ya'ni yoziladi. Xo'p, cosinus ning boshlang'ich funksiyasi nimaga teng? Mana sinusga teng. Demak, men yozar ekanman bu yerga ko'paygan sinus 4x deb, chunki bizda 4x. Endi hosilada shunday bir narsa bor ediki, misol uchun cosinus 4x bo'lsa, undan hosil olib turib, undan keyin ko'paytirardik 4x dan ham hosil olib. Endi bu yerda teskarisini qilamiz. 4x ning bo'lsa 4 ning o'zini ko'paytirmaymiz-da, bo'lib qo'yamiz 4 ga, ya'ni 1 taqsim 4 va plus c deymiz. Xo'p, endi mana shunday ko'rinishda javob qaysi birida keltirilgan bo'lsa, ana shu javob bo'ladi. 1 taqsim 2 ko'paygan 2 va minus 1 taqsim 2 emas, 2 ni 4 ko'paytirsam 8, 1 taqsim 8 ko'paygan sinus 4x plus c degan javob bo'ladi. Bunday deyilgan javob faqatgina mana ko'rib turibmizki, c javobda keltirilgan.